Ayıbımız Kırgızistan fukarası, Kırgızistan'ın mahsup oluşumuz mıydı ayıbımız? Şuncakiler hor muz mu ki? Cahil hor olup gittik ki. Mubassar opa o şahri yakındaki dostlik çigirası Özbekistan'ı öte şilincide türgen ayollardan bıra. O Oş vilayatining Qorasuv tumanidan Andijonning Qo'rg'ontepa tumaniga salkam 30 yil avval kelin bo'lib tushgan. Biroq hanuz O'zbekiston fuqaroligini ololmagan. 16 martda O'shga kelgan onaxon o'sha kuni chegaralar yopilishi ortidan O'zbekistonga qayta olmagan. Shu 16 mart kuni o'tganmiz, shu bo'yicha karantin deb o'tkazmayapti. Bola chaqalarimizni sog'indik, uylarimizni sog'indik. 4 kun, 5 kundan beri mas chegarada o'tiramiz, hech kim o'tkazmaydi. Yaqqa telefon qilsak, o'zinglarni qirg'izistoniylarga qilinglar deydi. Bu yoqqa qilsak, yoq hal qilinglar deydi. 4 kundan beri sarson bo'lib chegaralarda o'tiribmiz uka. Sizlardan iltimos, masjiddan uchun O'zbekistonga o'tkazib yuborishinglarni so'raymiz. Shunchalik xor bo'lmadi uka, mas safar judayam xor bo'lib ketdik. Onaxon chegaraga bir hafta avval kelgan. Avvalgi chegara yaqindagi uylarda haq to'lab tunagan. Bor pulini sarflab bo'lgandan keyin esa 4-5 kundan beri qarovsiz binoda tunashga majbur bo'lmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, u bilan chegara yaqinida o'tirgan ayollardan hech kim xabar olib, yordam bermayapti. Dunyo bo'ylab keng tarqalayotgan koronavirus sabab mart oyining o'rtalarida O'rta Osiyo davlatlari jumladan Qirg'iziston bilan O'zbekiston ham chegaralarini yopgan. Chegaralar yopilar ekan, ikki davlat hududlarida qolib ketgan vatandoshlar o'z yurtlariga qaytishni istaydi. Ular u yoki bu sabab hamon chegaradan o'ta olmayapti. Do'stlik chegarasida 20 ga yaqin ayollar O'zbekistonga o'tish ilinjida bir necha kundan beri turishganini aytmoqda. O'zbekistonga kelin bo'lib tushganiga uzoq yillar bo'lsa-da, bu davlat fuqaroligini ola olmayotgan qirg'izistonlik kelinlar har ikki oyda chegaradan o'tib, pasportlariga kirdi-chiqdi muhrini bostirishga majbur bo'ladi. Ular uchun koronavirus ortidan e'lon qilingan karantin ham qo'shimcha muammolarni paydo qilgan. Gulchehra opa ham Qirg'izistonning Jalolobod viloyatidan Andijonning Qo'rg'ontepa tumaniga 20 yil avval kelin bo'lib tushgan. U ham O'zbekiston fuqaroligini olmagan. Uyda qarovsiz qolgan farzandlari, xasta o'g'lidan xavotir olgan onaxon ham o'z uyiga ketish ilinjida. Ayollar bilan do'stlik chegarasi yaqinda kun o'tkazmoqda. Xo'jayinlarimiz kuyovim Rossiyada. Kuyovim hozir karantin nimasidan ishlashmayotgan. Yo erim yo'q uyda, yo farzandlarim qaragan, yo men yo'q. Aka ukasi yaqin bo'lgan mahalla hech kimiz xabar olmabdi bolalarini. Bolalarim rosa qiynalib yig'lashyapti. Bu qachon kelasiz, bu qachon kelasiz deb. Bitta bolam sari bo'lgan. Bitta bolam sarig'i bo'lgan, uni qarashim kerak, u litsenziya olish kerak u bolam ham. Bilmayman endi qanday qilib o'tamiz, lekin bilmayman. Prezidentlarimizga iltimos qilamiz, farzandlarimizga, kelinlarga jiddiy sharoit yaratib bersin, iltimos. Iltimos prezidentlarimiz, sizlardan so'ranamiz, iltimos. O'zbekiston koronavirus pandemiyasi boshlangandan beri xorij va qo'shni davlatlardan o'z fuqarolarini olib kelib 14 kunlik karantinga yotqizmoqda. Do'stlik chegarasidan ham kun ora Qirg'iziston hududida qolib ketgan O'zbekiston fuqarolari o'tayotgani aytilmoqda. Biroq Farg'onaning Chimyonidan Qirg'izistonning Jalolobod viloyatiga kelin bo'lgan Gulbahor Mirzayeva O'zbekiston fuqarosi bo'lsa ham chegaradan o'ta olmayotganini aytadi. U yuzini ko'rsatmasligimizni iltimos qildi. 23 fevralda kirganman, endi chiqib ketishim kerak. O'zim chiqishim kerak. Bitta o'g'lim qayerga tashlayman men? Bitta o'g'lim bor. Uyim yo'q meni, kvartirada yashayman. Men hozir endi bu yerda ochqa qoldim karantinda. Endi o'tib ketishim kerakmi? O'tib ketsam o'g'lim olib o'tib ketishim kerak. O'g'limni bermayman men hech kimga. O'g'lim olib o'tib ketishga yordam qilinglar sizlar, iltimos qilaman. Bosh vazir bilan gaplashdi. Bosh vazir bilan qanaqa qilib gaplashamiz biz? O'zlari gaplashishini hal qilsa bo'ladi-yu. Bolam o'tkazmayapti. Bolam qayerda qoladi? Bolayni tashla deyapti. Bolam tashlaydigan odamim yo'q meni. Kimga tashlayman? O'zbekistonliklar qanaqa qilib shunga yo'l qo'yib qo'yapti tashini? O'ziga yordam berishmaydimi? O'zimiz hammamiz musulmonmiz-ku. Gulbahor ham 3 kundan beri chegara yaqindagi uylarda tunayotganini,
pul va oziq-ovqat ham qolmaganini, tezroq O'zbekistonga, o'z ota-onasining uyiga borishni istayotganini aytadi. Iltimos akalar, bizni olib o'tib ketinglar, biz bu yerda qiynaldik. Biz yana qolishingizni xohlamaymiz. Bizda yer ichgan hech narsamiz yo'q, yotoq joyimiz yo'q, boradigan joyimiz ham yo'q bizga. Biz ota-onamiz uyiga haydanglar, bizni olib o'tib qo'yinglar, iltimos qilaman sizlardan. Bugungi kunda do'stlik O'zbek-Qirg'iz chegarasi rasman yopiq. O'zbekiston faqat o'z fuqarolarini va og'ir yuk mashinalarini o'tkazmoqda.